Nechinchi yil siz, Ava FM? Nechi, 96 berdimi? Menga necha berdi? 95. 95. 95. 95. 95. Anavi yozuvdim man, aka. Siz ana bolaga o'xshaysiz. Manmi? Ya, ana bola. Qaysi bola? Kimga? Yonimda birov bormi? Alixon. Всем привет, Kimga, привет. kimga? Oybekga. Alixon Bangladagi? ana bitta qo'shiqchi boru, o'shanga Oybekga o'xshaysiz. deydi hozir, qara. Qaysi qo'shiqchi? Хорошо, Nilufar добавь. Yo'q, Aybek emas. Man kimga o'xshayman? O'ziga Kim? o'xshayman. Timitidagi bola. Siz Timatiga o'xshaysiz, ana Timatining yonidagiga o'xshaysiz. Natan, Natan, Natan. Ha, Motmi, Natanmi? Natan, e? Qozog'istonlikmi? Да. Yo'q. Ha. Dada dedim. А, он родом из Казахстана. Amerikanmi? Американский. E, Timothyda американский bor ekan. Negr bor bitta, negrga o'xshab. Ha, to'g'ri. Timothyda bitta американский negr bor bitta, qop qora. Men seni dedim. Hozir shuni yozuvdim bitta tavali. Ikkinchisini. Ha. Alixon, qulog'ingizni ko'rsatib yuboring de. Qulog'ingizni hech kim deymi aka? Odam yo'ltirmi, ne qildi? Qulog'im mana, e. Bular shu yerda qulog'ingizni ko'ryapti-ku, men bunday sharmanda qilma. Quloq, ha, mana topdim. Hozir quloqni top. Bittasini qulog'ini tekshirdim-da. Qulog'ini emas. Ikkinchisini topdim. Ha, Dilnoza. Ikkizni orqasiga номер 1 degan nik qo'yib oling. Tamam. Agar постоянно mani saytimga kirsangiz, Star qo'ymoqchiman, star звездочка. Bo'ldi, bo'lmasa xayr sizga. Kelar yig'ishtirdi. Qoching birdan. Черный, обязательно черный bu qiz. Seni Baxt o'tmaydi tutaman, kech. yo'lingda qonlarni yutaman.